Hammaga salom. Hozir biz sizlar bilan olmaning foydali xususiyatlari haqida gaplashamiz. Biz bilamizki, olma tarkibi temir moddasi bilan juda ham boy meva. Shuningdek, u hozirgi yosh xonimlarning birinchi raqamli iste'mol mahsuloti. Ammo aslida olmaning foydali xususiyatlari bu bilan cheklanib qolmaydi. Ma'lumotlarga qaraganda, agar muntazam ravishda olma iste'mol qilsangiz, shifokorga ehtiyoj qolmas ekan. Bugun biz har kuni olma iste'mol qilsangiz, tanangizda qanday o'zgarishlar ro'y berishi haqida aytib beramiz. Agar siz bizning kanalimizda birinchi marta bo'lsangiz, yangi qiziqarli videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'ling. Temir moddasi qon holatini yaxshilaydi. Xolesterol, plaktalari, gipertoniya, yurak urishi va qon tomir kabi xavfli kasalliklarni keltirib chiqaradi. Olimlar olma bu muammolarga qarshi turli xil dori vositalariga qaraganda samarali kurashishga yordam berishini isbotladilar. Shuningdek, olma tarkibida juda ko'p miqdorda kaliy mavjud bo'lib, bu qon tomiri devorlari uchun muhim bo'lgan vitamindir. Bundan ko'rinib turibdiki, olma iste'mol qilsak, birdaniga ko'pgina salomatligimiz bilan bog'liq bo'lgan yutuqlarga erishishimiz aniq. Agar olma yeyishni yaxshi ko'rsangiz, unda videoga like bosing. Immunitet tizimini mustahkamlaydi. Olma C vitaminini ham o'z ichiga mujassam etgan. Sovuq mavsumning boshida olma bizning immunitetimiz uchun muhim bo'lgan ushbu antioksidant vitaminning eng muhim manbalaridan biridir. Qolaversa, agar siz shamollagan bo'lsangiz, olma sog'lig'ingizni tiklashda yordam beradigan yaxshi vosita hisoblanadi. Onkologik kasalliklardan saqlaydi. Olimlarning aniqlashicha, olma po'stlohida joylashgan va antioksidant xususiyatlariga ega C vitamini bo'lgan flavonoidlar saraton kasalligini samarali oldini olar ekan. Haqiqatan ham antioksidantlar saraton hujayralari paydo bo'lishining oldini oladi. Aytgancha, siz yashil olmani yoki qizil olmani qaysi birini ko'proq yoqtirasiz? Bu haqida izohlarda yozib qoldiring. Keling, qay biri ko'proq ekanligini ko'rib chiqaylik. Xotirani yaxshilaydi. Doktor K salomatlik markazi bugun sizlarga eng foydali ma'lumotlarni taqdim etadi. Bizning maqsad har bir insonni sog'lomlashtirish. Olimlar muntazam ravishda olma iste'molli inson miyasida neyrotransmitter atsetilxolin darajasini oshirishini isbotladilar. Bu biologik faol modda ma'lumotni saqlash jarayonida ishtirok etadi va uning yetishmasligi Alzgeymer kasalligini keltirib chiqaradi. Tishlarni mustahkamlaydi. Hammamiz bilamizki, kechki ovqatdan so'ng tishimizni yuvishimiz mumkin. Ammo tushlikdan so'ngchi? Tushlikda ovqatlanib bo'lganingizdan so'ng olma iste'moli ayni muddao bo'la oladi. Olmalarning zich pulpasi emalni tozalashga yordam beradi va uning tarkibidagi kislotalar tish kasalliklarini keltirib chiqaradigan turli xil bakteriyalar bilan munosib kurashadi. Asablarni mustahkamlaydi. Olma asab hujayralari uchun foydali bo'lgan moddalarni o'z ichiga oladi. Masalan, B oilasiga mansub vitaminlar, glutamik, kislota va fosforlarni. Bu shuni anglatadiki, muntazam ravishda olma iste'mol qiladigan odam ruhiy tushkunlik, surunkali charchoq va befarqlikdan xoli bo'ladi. Vazn yo'qotishda yordam beradi. Olma bu dieta kunlarida 2 baravar ko'proq vazn yo'qotishning va tanani tozalashning eng maqbul yechimidir. Olmalarni eng uzog'i bilan atigi 1 oyda 1 marta iste'mol qilish tavsiya etiladi. Olma tarkibidagi kaloriya miqdori nisbatan kamroq, ammo qimmatbaho vitaminlar va minerallarning miqdori yuqori darajada. Shuning uchun olma ko'plab parhezlarning asosini tashkil qiladi. Azizlar, eslatib o'tishim lozim, albatta video sizlarga ma'qul keladigan bo'lsa, like bosing va albatta bizga obuna bo'ling. Bizning kanalda sizlar ko'p kerakli va foydali maslahatlarga ega bo'lishingiz tayin. Ajinlarni ketkazadi. Olma haqiqatan ham insonni yoshartiradi. Ular terining yoshligini uzaytirishga va uning ohangini saqlashga yordam beradi. Buning uchun biz antioksidant bo'lgan C vitaminiga minnatdorchilik bildirishimiz kerak. Ammo bu maqsadlarga erishish uchun olmalardan nafaqat ichki, balki tashqi tomondan ham foydalanish mumkin. Olma haqidagi bor ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Bundan keyingi qiziqarli va foydali videolarni o'tkazib yubormang. Kanalimizga obuna bo'ling. Qaytgancha qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni
unutmang. Har yangi mavzu chiqarganimizda siz doim xabardor bo'lib turasiz. Agarda bizning video 10 mingta layk yig'sa, biz keyingi lavhalarimizda yanada ko'p qiziqarli, foydali va muhimi kerakli maslahatlar berishga harakat qilamiz. O'ylaymanki, ushbu sonda o'zingiz uchun kerakli va foydali bo'lgan ma'lumotlarni oldingiz. Aziz do'stlar, har biringizning bizga bo'lgan e'tiboringiz juda ham muhim. Shuning uchun albatta layk bosing va kanalimizga obuna bo'ling. O'zingizga doim g'amxo'rlik qiling va albatta sog' salomat bo'ling. Ko'rishguncha.